Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, gipsoblok ishqibozlari. Man Shuhrat Ergashev, gipsoblok bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Mana navbatdagi доставка miz Toshkentga qilyapmiz. Mashina kelgan, yuklash jarayoni boshlangan. Hozir videomiz davomida uni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bloklarimiz sifati juda ham a'lo. Aka, buni размер i necha, narxi nechi pul, adres qayerda degan savollar ko'p bo'lyapti. Adresimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahrida. Qayergacha доставка qilib beryapsiz deyishyapti. Kelishilgan holda доставка si ham Namangan, Andijon, Marg'ilon, Oltiariq tomonlarga 10 000 so'mdan yetib boryapti. Toshkentga 11 000 so'm, Zominga 11 500 so'mdan kirib boryapti. Sifat foydadan ustun turadi, o'shaning uchun asosan sifatga ishlaymiz. Qayerga jo'natgan bo'lsak, hamma rahmat aytadi. Agarda kimgadir shunaqa gipsobloklar kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlarga telefon qilishlari mumkin hamda bitta layk, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.